soliq sistemalari nimalar qildi yaqinlarda e'tibor bergan bo'lsanglar, aptekaga kiradi, bitta analgin oladi, chiqib ketadi, bo'ldi, chekni olmaydi. Ko'chaga chiqadi-da, falon aptekadan analgin oldim, chek bermadi. Yozadi, soliq inspeksiyasiga jo'natadi. Ular keladi, bosadi, chek olmabsan deb, uni 20 million shtraf qiladi. 25 million shtraf qiladi. Mana yozgan quloqqa krisaga anaqa jo'natishadi. 10% mi, 15% qancha ham foiz foyda berishadi. Bu noto'g'ri harakat bu. Noto'g'ri harakat. Qonunchilikda shunaqa narsa bor. Soliq undiradigan tashkilotlar yoki sud tizimlari moliyaviy ishlarni manfaat ustiga qurmaslik kerak. Nimaga? Tanish bilish bo'lib ketib qoladi. Ular xolis bo'lish kerak. Xalqqa manfaati, davlatni manfaatini o'ylash kerak. Xalq bilan davlatni o'rtasidagi mutanosib yo'lni topish kerak. Xalqni quloq qilishga harakat qilmaslik kerak. Bir-birini sotadigan xoinlar tarbiya qilmasligimiz kerak.